Salom do'stlar, sizlar bilan Yakubov Developer test seriya darslarimizning 3-qismiga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan API'larimiz uchun yozilgan servislarimizni PyTest orqali testdan o'tkazamiz. Servis o'zi nima va nima uchun kerak? Menimcha ko'pchilikni qiynayotgan savollardan biri shu bo'lsa kerak. Barchamiz bilamizki, har bir dasturiy ta'minot o'zining shaxsiy arxitekturasiga ega bo'lishi kerak. Arxitektura shunday tuzilishi kerakki, vaqt o'tishi bilan dasturni kengaytirish, dasturga yangi qismlar, yangi funksionalliklar qo'shish imkoniyatini o'z ichiga olishi kerak. Web ilovalar arxitekturasi asosiy 4 ta qatlamdan tashkil topgan bo'lib, asosiy qatlamlardan biri bu biznes logika qatlami hisoblanadi. Biznes logika qatlami to'g'ri ma'lumotlar almashinuvi uchun javobgar hisoblanadi. Bu qatlamda biznes operatsiyalar va funksionalliklarning mantiqiy jihatdan qanday tuzilganligi belgilab beriladi. Bunga misol qilib, saytga kirish, saytdan ro'yxatdan o'tish funksionalliklarini aytishimiz mumkin. Ushbu kichik kitob do'konimizga qaytadigan bo'lsak, bizdagi kitoblarga oid barcha biznes logikalarimiz servislarimizda yozilgan bo'lib, ushbu servislarimiz kitob do'konimizning asosiy ishlash prinsipi va funksionalliklarini belgilab beradi. Mana servisimiz. Ushbu servisimizda kitoblar ro'yxatini olish, yangi kitob yaratish, ma'lumotlar omboridagi mavjud kitob ma'lumotlarini tahrirlash, kitob haqida to'liqroq ma'lumot olish, ma'lumotlar omboridagi kitobni o'chirish. Barcha biznes logikalarimiz mana shu servisimizda yozilgan. Servislarimiz aynan nega kerakligini tushunib oldik. Ana endi ushbu biznes logikalarimiz qanchalik darajada to'g'ri o'ylanganligi va ishlash prinsipini PyTest paketi orqali tekshirib ko'ramiz. Qani ketdik. Servisimizni testdan o'tkazish uchun barcha API'larimiz tayyor. Mana CRUD'imiz, create, update, read, delete va qo'shimchasiga list ham olishimiz mumkin. Hozir mana bu API'larimiz ma'lumotlar ombori bilan muloqot qilishda servislar orqali muloqot qiladi. Aynan qanday ko'rinishda muloqot qiladi? Birinchi navbatda keling Postman'ga o'tamiz. Postman'da listimiz bor, mana list API'miz. List API'mizga so'rov jo'natadigan bo'lsak, bizga 3 ta ma'lumotni olib keldi. Aynan qanday ketma-ketlikda ushbu protsess bajarildi. Birinchi navbatda so'rov keldi. Mana bu joyda kerakli nom orqali kerakli klassni topadi. Ushbu klassga murojaat qiladi. Book list API view ga list olish uchun kelgandan so'ng mixingimizdan nasl olingan book API view mixingdan ushbu book API view mixingga kiradi va kirgandan so'ng kerakli atributlar va kerakli metodlarni chaqiradi, faqat o'ziga kerakli bo'lganini. Masalan, hozirgi vaziyatimizda book list API view uchun get query set metodi kerak, sababi kitoblar ro'yxatini olish uchun get query set metodi get books list metodini chaqiradi servisimizdagi. Mana servisimizni ko'rib turibsiz. Ushbu metodga o'tadigan bo'lsak, mana barcha kitoblarimizni ma'lumotlar omboridan olib turib, orqaga qaytarib yuboradi. Kitoblar ro'yxatini olish aynan mana shu servisimiz orqali amalga oshiriladi. Har doim, har qanday nuqtadan so'rov bo'lgan vaziyatda ham ushbu servisimiz kitoblar ro'yxatini taqdim qilishi kerak. Ushbu kitoblar ro'yxati olingandan so'ng list API view da serializerimiz orqali JSON formatga o'zgartirilib, aynan mana bu ko'rinishga keltirilib, orqaga qaytarib yuboriladi. Keling tekshirib ko'ramiz. Aynan servisimizda printlashtiramiz. Inside get books list. Aynan mana shu joydan olinayotganligini aniqlash uchun so'rov jo'natamiz. Jo'natdik, muvaffaqiyatli 200 status bilan javob keldi. PyCharmga qaytamiz.
terminalni ochamiz. Terminalda ko'rib turganingizdek inside get books list. Barchasi a'lo darajada ishlayapti. Create book metodi ham deyarli xuddi shunga o'xshash holatda ishlaydi. Faqatgina create book metodini chaqirish vaqtida serializer orqali chaqiriladi. Mana serializerga o'tadigan bo'lsak, serializerimizda create metodi bor. Ushbu create metodi qachonki mana bu maydonlarni barchasi to'g'ri to'ldirilgan bo'lsa, o'sha vaziyatda bu metodni chaqiradi. Ushbu ma'lumotlar to'g'ri ekanligini serializerimiz tekshiradi va create metodini chaqiradi. O'sha vaziyatda barcha ma'lumotlar to'g'ri ekanligiga ishonch hosil qilganimizdan keyin biz ham book servisimizdagi create book metodimizni chaqiramiz. Xuddi shunday update'da ham barcha ma'lumotlar to'g'ri to'ldirilganligiga ishonch hosil qilingandan keyin update metodi chaqiriladi va biz ushbu vaziyatda servisimizdagi update book o'zimizning servis metodimizni chaqirib yuboramiz. Bu yerda detail bor. Detail ko'radigan bo'lsak, detailimiz uchun mixingimizga o'tamiz. Get object metodidan foydalanadi. Aynan o'sha kitobga oid barcha ma'lumotlarni olish uchun bu metod ham servisimizga murojaat qiladi. Mana ko'rib turganingizdek, book servisdagi book detail metodi orqali kerakli kitobni olyapti. Undan so'ng delete API'miz bor. Kitobni o'chirib yuborish. Ushbu API'miz perform destroy metodini chaqiradi. To'g'ridan to'g'ri kitobni o'chirib yubormaymiz. Servisimiz orqali o'chiramiz. Mana servisimiz book delete metodini chaqiramiz. ID'sini jo'natib yuboramiz. Ushbu metodni ko'radigan bo'lsak, mana ID keldi. Ushbu ID'dagi kitobni qidirib topadi va qidirib topilgandan so'ng o'chirib yuboradi. Agarda kitobni topishda qandaydir muammo yuzaga keladigan bo'lsa, accept blogi ishlaydi va orqaga false qaytaradi. False qaytaradigan bo'lsa, xatolik yuz berdi deb bizga xatolik qaytaradi. Keling tekshirib ko'ramiz. Aynan listimizda hozir 7-raqamli ID'dagi kitobimiz bor. Shuni o'chirib ko'rishimiz mumkin. Mana buni o'chirishdan oldin ushbu metodimizda, mana ushbu perform destroy metodimizda printlashtiramiz. Site perform destroy. O'chiramiz. 204 no content muvaffaqiyatli o'chirib yuborildi deyapti. Endi PyCharmga qaytamiz. PyCharmda ko'rib turganingizdek inside perform destroy. Ushbu obyektni o'chirib yuborish uchun mana shu metoddan foydalandi. Bu metod o'z navbatida servisdan foydalandi. Ushbu get object metodidan detail ham foydalanadi. Mana detailimizga keladigan bo'lsak, kelinki 8-raqamli ID'dagi kitobimiz detailini olamiz. Mana detailimiz keldi. PyCharmga o'tamiz. Xo'p, yana aniqlashtirish uchun printlashtirishimiz kerak. Bu vaziyatda ushbu metoddan foydalandimi yoki yo'qmi? Aniq bila olmadik. Ana endi aniq bilishimiz mumkin. Ushbu metoddan foydalanadimi yoki yo'qmi? Qaytib zapros beramiz. Muvaffaqiyatli queue status. Ko'rib turganingizdek inside get object. Ushbu metodimiz muvaffaqiyatli kitobimizni ma'lumotlar omboridan servisimiz orqali olib keldi. Update metodimiz ham shundan foydalanadi. Kelinkim update'da 8-ID'dagi o'zgaruvchimizni Garri Potterni 2 ga o'zgartiramiz. Mana 2 status keldi, muvaffaqiyatli o'zgartirildi. Mana inside get object. Bu yerda nima sodir bo'ldi? Birinchi navbatda foydalanuvchi tomonidan so'rov kelgandan so'ng get object orqali mana bu yerda qo'yib yuborilgan ID bilan kitob qidirildi. Kitob muvaffaqiyatli topilgandan so'ng, mana
muvaffaqiyatli topildi servis orqali. Orqaga qaytarib yuborildi mana. Orqaga qaytarilgandan keyin ushbu obyektni serializerga jo'natdi. Serializerimizni update metodiga qaraydigan bo'lsak, mana birinchi parametrdan so'ng ikkinchisi instance qo'yilgan. Ushbu instance kitobimiz. Undan so'ng yuborilgan ma'lumotlarimiz, aynan mana title ma'lumotimiz. Xuddi shunday ketma-ketlikda servislarimiz orqali barcha APIlarimizni ishlashi yo'lga qo'yilgan. Bu kodlarni video ostida qoldiraman, barchangiz kirib olishingiz mumkin. Ana endi biz yangi fayl yaratamiz va testlarimizni ushbu faylda boshlaymiz. Kerakli paketlarimizni import qilib olamiz. Kerakli paketlarimizni import qilib oldik. Fixchemizni yozishni boshlaymiz. Funksiyamiz request parametrini qabul qiladi. Data yaratamiz. Hozircha ushbu datamiz bo'sh. Orqaga datani ichida request param kalit so'zini qaytarib yuboramiz. Aynan birinchi darsimizda fixchelarning qanday ishlashi to'g'risida aytib o'tib ketgandik. Kimda savol tug'iladigan bo'lsa, ushbu darsni o'tib ko'rishingiz mumkin. Kategoriya yaratib olishimiz kerak. Buning uchun kategoriya faktorimizni funksiyamizda qabul qilamiz. Ushbu kategoriya faktorimiz asosida kategoriya yaratamiz. Kategoriyamizni obyekt holatida jo'natamiz. Serializerda yodingizda bo'lsa ID holatda jo'natgandik, ana endi obyekt holatda jo'natamiz. Sababi servisimiz obyekt holatda qabul qiladi. Avtorimizni ham xuddi shunday obyekt holatda jo'natamiz list ichida. Buning uchun birinchi navbatda avtor yaratib olishimiz kerak. User factorydan foydalanamiz avtor yaratishimiz uchun. Avtorimizni ham yaratib oldik. Ma'lumotlarimiz tayyor. Funksiyamizni yozamiz. Ushbu funksiyamiz dekorator qabul qiladi, parametrize dekoratorini. Parametrize'da birinchi parametr sifatida fixcheni kirgizib yuborishimiz kerak. Fixchemiz. Undan so'ng fixche ichidagi aynan qaysi kalit so'zdagi ma'lumotlarni tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, datani ichidagi request param deyilgan. Request param deyilganda aynan valid data keladi. Valid data kelgan vaqtda mana shu ma'lumotlarni olib orqaga qaytadi. Undan so'ng indirect true qo'yamiz. Sababi mana bu parametrimiz fixche bo'lganligi uchun. Shu fixchemizni test funksiyamizda ham qabul qilamiz. Ana endi funksiyamizda kerakli qismlarga ajratib olamiz datamizni. Mana to'laqonli butun boshli datamiz bizga keladi. Qismlarga ajratadigan bo'lsak, validity va dataga ajratib olamiz. Kitobimizni mana shu ma'lumotlar asosida yaratib olishimiz kerak. Servisimizda book servisimiz bor.
Ushbu book servisimizda create book metodi bor. Create book metodi data qabul qiladi. Datamizni jo'natib yuboramiz. Ushbu data asosida kitob yaratib oldik. Kitobni ko'radigan bo'lsak, testimizni yoqamiz. PyTest komandasi va undan so'ng -rp komandasini qo'shamiz, sababi printlarimizni ko'rsatish uchun. Hozir biz ushbu komandani beradigan bo'lsak, barcha testlarimizni yig'ib keladi. Test example faylidagi, test serializerdagi. Lekin bizga faqat servisdagilar kerak bo'lganligi uchun servisgacha bo'lgan yo'lni ko'rsatib boramiz. Mana bu vaziyatda ma'lumotlar ombori bilan aloqa qilayotganligimiz uchun bu funksiyamizda ma'lumotlar ombori bilan aloqa qilishga ruxsat berishimiz kerak. Mana bu dekorator yordamida. Testimizni yoqamiz. Harry Potter kitobimiz yaratildi. Harry Potter nomi bilan. Ana endi bizni oldimizga qo'yilgan vazifa aynan ushbu yaratilgan obyektdagi ma'lumotlar bilan jo'natilgan ma'lumotlar bir-biriga mos yoki yo'qligini tekshirib ko'rishimiz kerak. Quyidagicha ko'rinishda tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana Harry Potter descriptionlar ham bir xil, sanalar ham bir xil, kategoriyalar ham bir xil. Faqatgina mana bu vaziyatda menu to menu field bo'lganligi uchun avtorimiz all metodidan foydalanishimiz kerak va buni list ichiga olishimiz kerak. Mana endi xatoliksiz ishlashi kerak. Avtorda xatolik. Mana ko'rib turganingizdek, avtorda none kelyapti. Mana none. Michael Johnson. Mana bu yerda lekin none. Buni sababi kitob yaratish vaqtida create bookga o'tadigan bo'lsak, bu yerda datani ichidan avtorlar pop qilib olinyapti, ya'ni kesib olinyapti. Aynan shuni hisobiga bu vaziyatda biz avtorlardan foydalana olmaymiz. Kelinki avtorsiz testdan o'tkazib ko'ramiz. Avtorsiz, hozircha bizga avtor kerak emas. Mana barcha ma'lumotlarimiz bir-biriga teng, to'g'ri. Endi ikkitalik tenglik bilan tekshirib ko'ramiz. To'rtalasi ham true qaytardi. Hozir biz barcha ma'lumotlar to'g'ri bo'lgan vaziyatda testdan o'tkazib ko'rdik. Endi kelinki bizni oldimizga quyidagicha vazifa qo'yiladi. Noto'g'ri kitob nomi jo'natamiz. Masalan, Harry Potter kitob nomini jo'natamiz va Muz qo'shig'i shunga o'xshash boshqa bir kitob nomini kutamiz. Bu narsa nima uchun kerak? Aynan shu nomda xatolik borligini tekshirib ko'rish uchun. Kelinki invalid title yaratamiz. Invalid title. Ushbu invalid title'imizda ana endi biz nomni xatoligini tekshirib ko'rishimiz kerak. Buning uchun kelinki yana bitta data yarataman. Ushbu datada kitob nomini Muz qo'shig'i deb nomlayman. Muz qo'shig'i. Mana endi e'tibor bersak, ikkita ma'lumot, birinchisida Harry Potter, ikkinchisida Muz qo'shig'i. Biz endi nima qilamiz? Biz hozir
kitob yaratish vaqtida birinchi ma'lumotni yuboramiz. Birinchi ma'lumotni yuborgandan so'ng ushbu ma'lumot asosida kitobni yaratib olamiz. Ushbu kitobimizdagi kitob nomi bilan, ya'ni Harry Potter bilan mana bu nomni solishtirib ko'ramiz. Ikkalasi bir-biriga mos bo'lmasligi kerak. Buning uchun keling hozirchalik valid datani kommentga olib turamiz, chalib ketmaslik uchun. Mana bu yerda datadan so'ng confirm datani ham chiqarib olamiz. Ana endi sababi bizda ma'lumotlar endi ikkita emas, 3 taga aylandi. Confirm data. Barcha datadan olinadigan ma'lumotlar o'rniga confirm datani qo'yib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, barcha maydonlar solishtirib ko'rilyapti. Shulardan title maydoni teng emas deyapti. Bu narsa nimani beradi? Bu narsa bizga kerak false. Mana bir-biriga teng emas. So'ngda biz barcha maydonlarni solishtirib ko'rgandan keyin agarda qaysidir birida xatolik bo'ladigan bo'lsa, demak bu ma'lumotni noto'g'ri deb qabul qilamiz va validity bilan solishtirib ko'ramiz. Mana bunday qilsak bo'ladi. Al funksiyasidan foydalanamiz. Al funksiyasi bizga list qabul qiladi. Ushbu list ichida barcha kerakli maydonlarni solishtirib ko'ramiz. Kelingki buni result ga tenglashtiramiz. Resultni printlashtirib ko'ramiz. Mana bu 4 talasi maydonlarni solishtirib ko'rilgani. Mana birinchisida false, qolgan 3 tasi true bo'lganligi uchun al funksiyamiz bizga false qaytardi. Al funksiyamiz o'zi ichkaridagi barchasini tenglashtirib ko'radi. Agar aqalli bittasi false bo'ladigan bo'lsa, natijani false deb jo'natadi. Kelingki shu vaziyatda valid datamizni ham kommentdan ochadigan bo'lsak, valid datani qo'yib yuboramiz, chunki ma'lumotlar bir-biriga teng bo'lishi kerak. Mana ikkala yozuv bir-biriga teng. Testimizni yoqadigan bo'lsak, birinchi testimizni o'tkazmadi. Buni sababi valid datani jo'natishimiz kerak. Mana yaxshilab e'tibor bersak, keling mana bu vaziyatda printlashtirib n qo'yaman. Yana ham tushunarli bo'lishi uchun. Mana barcha maydonlar bir-biriga teng bo'lganligi uchun oxirida result ham true qaytardi. Keyingi invalid title testimizda esa bitta maydonimiz bir-biriga teng bo'lmaganligi uchun oxirida false qaytardi. Aynan mana shu resultni biz validity bilan tekshirib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana shu vaziyatda qanday hodisa sodir bo'ladi? Valid datada validity true bo'lganligi uchun mana bu joyda true keladi, resultda ham true keladi. Sababi barcha maydonlarimiz bir-biriga teng. True ga teng bo'lganligi uchun testimiz muvaffaqiyatli yakunlanadi. Keyingi testimizda validitymiz false keladi. Resultimiz ham false ga teng bo'ladi. Sababi titleimiz bir-biriga teng bo'lmaganligi uchun. Natijada barcha testlarimiz muvaffaqiyatli yakunlanadi. Hozir tekshirib ko'ramiz. Mana barcha testlarimiz muvaffaqiyatli yakunlandi. Birinchi testimizda barcha ma'lumotlar to'g'ri ekanligini tekshirib ko'rdi. Ikkinchi testimizda esa noto'g'ri kitob nomi bilan tekshirib ko'rdi mana. Endi xuddi shu testimizni update uchun ham yaratib olamiz. Noto'g'ri update bilan.
kelinki bir o'nda o'ng qo'yaman. Harry Potterni to'g'rilab qo'yamiz. Testimizni tekshirib ko'rdik. Mana pub date'imizda, invalid pub date'imizda birinchi true, title ga teng, ikkinchisi true, description ga teng, lekin pub date ga teng emas. Demak, ma'lumotlar ombori bilan, ya'ni mana servisimiz ma'lumotlar omboridan kitobni olib kelgandi. Ma'lumotlar ombori bilan kutilayotgan natija bir-biriga mos emas. To'ppa-to'g'ri xuddi shunday xatolik kutib turibmiz, mana false. Undan so'ng yaratib olamiz. Kategoriyani noto'g'ri holatda yaratishimiz kerak. Kategoriyani noto'g'ri holatda yaratishimiz uchun yana bitta kategoriya yaratib olamiz. Ikkinchi kategoriyamizni endi create metodi yordamida emas, batch metodi yordamida yaratamiz. Mana bu yozuv holatda yaratishimiz ham mumkin. Mana masalan, ikkita kategoriya yaratishimiz uchun, lekin mana bu holatda yaratganimiz yaxshiroq. Create metodi o'rnida endi batchni ishlatamiz. Va nechta yaratish kerak? Ikkita. Barcha yozuvlarimizni o'zgartirib chiqamiz. Mana endi invalid kategoriyada birinchi kategoriya bilan kitobni yaratamiz. Masalan, fantastika kategoriyasi bilan yaratamiz, lekin biz boshqa bir kategoriya bilan tekshirib ko'ramiz. Aynan kategoriyani xato deyishi kerak. Invalid category. Mana eng oxirgisi false. To'ppa-to'g'ri. Undan so'ng after orqali tekshirib ko'ramiz. Kategoriyalarimizni to'g'rilab qo'yamiz. Endi afterimizni ham yaratib olishimiz kerak. Bizga bitta boshqa after kerak. Shuning uchun xuddi shu ko'rinishda yaratib olamiz. Mana afterimizni ham noto'g'ri qilib yaratib oldik. Aynan biz kutgan xatolikni berishi kerak. Ana endi bu vaziyatda afterimiz tekshirib ko'rilmagan. Afterimizni ham tekshirib olishimiz kerak. Afterimizni quyidagicha tekshirib olamiz. List ichida afterlarni barchasini olamiz. Bu vaziyatda ana endi none qaytarmaydi, sababi biz ma'lumot jo'natishda boshqa datadan, tekshirishda boshqa datadan foydalanyapmiz. Testimiz muvaffaqiyatli yakunlanishi kerak. Bu yerda ham xuddi shunday qilib olamiz. Endi testimizni yoqamiz. Barcha testlarimiz muvaffaqiyatli yakunlandi. Invalid afterda oxirgisida false qaytardi. Kelinki shuni tenglik emas variable orqali tekshirib ko'radigan bo'lsam. Mana ikkala yozuv bir-biriga teng emas. Boshqa qolgan barchasida bir xil. Mana bir xil, lekin oxirgisida invalid afterda yozuvlar bir-biriga teng emas. Aynan shuning uchun testimiz muvaffaqiyatli tugayapti. Endi bizga bu yozuvlar kerak emas. Ajoyib. Create metodimiz servisimizdagi juda yaxshi ishlayapti. Faqatgina ana endi valid bo'lgan holatda
biz baza данныйdan kitobimizni filtrlab olamiz. Mana filtrlab olamiz. Keling nomi bilan filtrlaymiz. Confirm datani ichidan aynan servisimiz orqali kelgan kitob yordamida biz ma'lumotlarni tekshirib ko'rgan edik. Ana endi haqiqatda mana shu servisimiz bizga orqaga qaytargan obyekt ma'lumotlar omborida mavjudmi yoki yo'qmi? Shu narsani bir ko'zdan kechirib olamiz. Bu vaziyatda to'g'ridan-to'g'ri assert kalit so'zidan foydalansak ham bo'ladi. Mana bu joyda get. Agarda ushbu nom bilan kitob topiladigan bo'lsa, true qaytadi. Ya'ni qandaydir ma'lumot obyekt bo'lgandan keyin true deb hisoblaydi. Agar none qaytadigan bo'lsa, xatolik deb hisoblaydi. Ana endi aynan kitoblar sonini ko'rishimiz kerak. Nechta kitob borligini. Bazamizda bitta kitob bo'lishi kerak. Mana count yordamida nechta kitob borligini sanadik. Aynan bitta kitob bo'lishi kerak. Buni ham tekshirib olamiz. Ikkita yoki uchta keraksiz kitoblar yaratilmasligi uchun buni ham tekshirib ko'rishimiz kerak. Ba'zi holatlarda bitta emas, ikkita obyekt yaratilishi ham mumkin. Testimizni yoqamiz. Testimiz muvaffaqiyatli yakunlandi. Ko'rib turganingizdek, bazamizda bitta kitob mavjud. Nomi ham biz kutgandek ma'lumotlar bir-biriga to'g'ri keladi. Barcha maydonlar bilan, xatoliklar bilan tekshirib oldik. Ana endi update ga o'tamiz. Updateimiz uchun fixcha yaratib olishni boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, ikkita kategoriyamizni va ikkita avtorimizni yaratib oldik. Ana endi datamizga o'tamiz. Datamiz create dan farqli ravishda ozgina o'zgarish bo'ladi datamizda. Xuddi o'sha ko'rinishda tuple ichida birinchi validity, ya'ni true. Keyingisi aynan qaysi obyektni biz o'zgartiramiz. Bizga instance kerak. Instance sifatida mana bu yerda book factory'miz bor. Book factory'mizni funksiyamizga kiritib olamiz. Shundan so'ng instance yaratamiz. Book factory create. Aynan qaysi obyektni o'zgartirishimiz kerakligini aniqlab oldik. Mana shu obyektni ham jo'natib yuboramiz. Undan so'ng datalarimizni jo'natamiz. Xuddi create dagi kabi mana bu ikkala data bizga kerak bo'ladi. Mana shu joyga tashlab yuboraman. Funksiyamiz orqaga data request parametr qaytarib yuboradi. Test funksiyamizni yozib olamiz. Ushbu update book datamizni ochib olamiz. Validity birinchisi, mana birinchisi validity. Undan so'ng instance. Undan so'ng data. Undan so'ng confirm data.
book servisimizda update book metodi bor. Mana ko'rib turganingizdek, birinchi parametr sifatida instance ni qabul qiladi, undan so'ng data jo'natilishi kerak. Update book chaqiramiz, undan so'ng instance jo'natamiz, datada datani. Aynan mana shu obyektni mana bu dataga o'zgartirib berish kerak. Mana bu obyektimizni mana bu datadagi maydonlarga o'zgartirib beradi. Ana endi bookni printlashtirib ko'rsak, testimizni yoqamiz. Ko'rib turganingizdek, Harry Potterga o'zgardi. Kitobimizning nomi Harry Potter 2 qo'yadigan bo'lsak, mana Harry Potter 2 ga o'zgartirdi. Ana endi aynan mana shu yuborilgan data bilan tekshirib ko'ramiz, mana bunga teng yoki teng emasligini, xuddi create'dagi kabi. Buning uchun bizga create'da yozilgan kodlar kerak bo'ladi. Mana kitobimizni oldik, title barchasini tekshirib ko'rdik. Printlashtirib ko'ramiz resultni. Resultimiz true qaytardi. Invalid data yaratib olamiz. Invalid title masalan. Invalid title. Xo'p, kitob nomida o'zgartirish kiritamiz. Muz qo'shig'i masalan. Endi resultimizni tekshirib ko'rishdan oldin invalid title ni ham qo'shib olamiz. Testimizni yopsak, ko'rib turganingizdek false. Invalid title da false qaytardi. Validity ni ham false ga o'zgartiramiz. Shundan so'ng assert orqali validity va resultni bir-biriga teng ekanligini tekshirib ko'ramiz. Barchasi yaxshi ishlayapti. Mana testlarimiz 7 taga aylandi. Lekin yaxshilab e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, deyarli update datamiz va create datamiz bir-biriga juda o'xshash. Bir-biriga juda o'xshash bo'lganligi uchun mana shu kodlarni qayta takrorlamaslik uchun ikkalasi uchun bitta data yaratamiz. Ikkalasining orasidagi farqqa e'tibor beradigan bo'lsak, update'imiz uchun bitta instance qo'shilyapti qo'shimchasiga. Create'imizda xuddi shu instance mavjud emas. Kelingki create datamizni create update ga o'zgartiramiz, ya'ni create va update uchun bitta data yaratamiz. Instance ni ham mana shu tomonga olamiz. Instance ni oldik. Book factory'imizni kiritamiz funksiyamizga. Ana endi instance ni jo'natib yuboramiz. Mana bu yerda har bittasini jo'natib yuboramiz. Lekin bizga create vaqtida bu instance kerak bo'lmaydi. Mana bu yerdagi nomlarni ham o'zgartirib olamiz. Create vaqtida bizga instance kerak bo'lmaydi. Shuning uchun mana bu yerda tuple ni ochish vaqtida validity dan so'ng shunchaki chiziqcha qo'yib ketamiz, shift chiziqcha. Hech qanday ma'lumot kerak emas instance joyida. Qolgan barcha proses o'z holatida davom etadi. Mana bu fixchamiz endi bizga kerak emas. Mana endi testimizni yoqib ko'ramiz. Assertion error count da xatolik berdi. Mana count da xatolik berdi. Mana bu yerda buni sababi biz mana bu vaziyatda create book orqali bitta kitob yaratyapmiz. Bu birinchi kitobimiz.
Bizda fixcha ichida ham bitta kitob yaratilyapti, mana instance. Shuning uchun ana endi ma'lumotlar omborimizdagi kitoblar soni bitta emas, ikkitaga teng bo'ladi. Aynan mana shu fixcha chaqirilganligi uchun biz bu instansdan foydalansak ham, foydalanmasak ham mana bu obyektni bizga yaratib beradi. Testimizni qayta yoqamiz. Validata data xatolik validate bo'lishi kerak. Valid data. To'g'ri. Ana endi qayta yoqamiz. Ko'rib turganingizdek, yana 7 ta testimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Ana endi biz update va create uchun bitta fixchadan foydalandik. Mana bu yerdagi barcha kalit so'zlarni olib update ga ham tashlab yuboraman. Barchasini tekshiruvdan o'tkazish uchun. Ana endi testimizni yoqadigan bo'lsam, testimiz o'ntaga yetdi, barchasi muvaffaqiyatli bajarildi. Endi validity holatda tekshirib ko'raman. Aynan valid bo'lgan vaziyatda mana bu update testimizda ana endi kitoblarimiz soni bittaga teng bo'lishi kerak. Buning sababi endi biz yangi obyekt yaratmaymiz. Mavjud obyektni o'zgartirganligimiz uchun biz faqatgina bitta kitob kutamiz ma'lumotlar omborida. Barcha testlarimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Update'imiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi navbat detailga. Ushbu funksiyamizga bizga nimalar kerak? Aynan detailni tekshirib ko'rishimiz uchun bizga albatta instance kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, detailni olishimiz uchun mana book detail metodini chaqiramiz va undan so'ng ID ni jo'natishimiz kerak. Aynan qaysi ID jo'natilsa, o'sha ID bo'yicha bizga detail taqdim etadi. Instance ID ni jo'natamiz. Testimizni yoqamiz. Mana ko'rib turganingizdek kitobimizning nomi, detailimiz yaxshi ishlayapti. Ana endi buni test jarayonida qanday ishlatib ko'rishimiz mumkin? Bizga fixchalar kerak. Aynan birida to'g'ri ID bilan tekshirib ko'rish kerak detailimizni, ikkinchisida noto'g'ri ID bilan tekshirib ko'rishimiz kerak. Fixchamizni yaratib olamiz. Mana fixchamizni ham yaratib oldik, kitobimizni yaratdik, ikkita datamizni yaratdik, valid data va invalid data. Ushbu valid datamizda validity true va kitobimizning ID'sini jo'natib yubordik. Invalid datamizda esa validity false va kitobning ID'si o'rnida 123 sonini jo'natib yuboramiz. Tabiiyki 123 raqamli bizda kitob mavjud emas, shuning uchun invalid data hisoblanadi bu. Mana bu yerda endi bizga book factoryning o'rnida fixchani qabul qilamiz. Mana bu fixchamizni ushbu funksiyamizda ishlatish uchun parameterize dekoratoridan foydalanamiz. Mana parameterize'imizni ham yozib oldik. Ana endi
validity va instance idlarimizni tekshirib ko'ramiz. Testimizni qayta yoqamiz. Ikkalasi ham kelyapti. Servisimizga e'tibor beradigan bo'lsak, book detailda agarda noto'g'ri ID jo'natiladigan bo'lsa, bizda hozir servisimizning ichiga o'tamiz. Mana servisimizning ichida try blokining ichida kitobni qidirib topadi. Agar kitob topilmasa, orqaga false qaytarib yuboradi. Ya'ni boolean tipidagi ma'lumot qaytaradi. Aynan shuning uchun biz ham hozirgi vaziyatda boolean ichida bookni jo'natadigan bo'lsak, agarda obyekt qaytadigan bo'lsa, ushbu qiymat true ga aylanadi, false qaytadigan bo'lsa, false ga aylanadi. Mana birinchi valid datamizda true, invalid datamizda esa false. Xuddi shuni validity yordamida assert kaliti so'zi bilan tekshirib olamiz. Testimiz yaxshi ishlayapti. Agarda mana bu vaziyatda to'g'ri kitob ID'sini jo'natadigan bo'lsak, testimizni qayta yoqamiz. Xatolik bilan yakunlandi. Sababi boolean true ga aylandi. Ya'ni obyekt topilganligi uchun booleanni ichiga kirgizilgan vaqtda mavjud obyekt bo'lganligi uchun true qaytaradi. Mana ko'rib turganingizdek, mana booleanni ichida obyekt turibdi. False teng emas true ga deb xatolik beryapti. Testimiz to'g'ri ishlayapti. Mana bu vaziyatda to'g'ridan to'g'ri ma'lumotlar omboriga murojaat qilgan holatda kitobimizni olib tekshirib ko'ramiz. Bunday kitob mavjud emas deyapti. Mana invalid datamizda. Buning sababi bizda validity false bo'lgan vaziyatda ham ushbu instance orqali kitobni ma'lumotlar omboridan qidirib ko'radi. Ushbu kodlarni validity blokining ichiga olamiz. Mana if blokining ichida agar validity true bo'ladigan bo'lsa, ushbu kodlar bajariladi. Validity false bo'ladigan bo'lsa, bajarilmaydi. Testlarimiz muvaffaqiyatli yakunlandi. Detailni ham tugatib oldik. Endi navbat delete ga. Delete'imiz uchun ham funksiya yozib olamiz. Xuddi detailga o'xshash ko'rinishda bo'ladi. Delete'imiz ham mana shu funksiyadan foydalansak bo'ladi. Mana funksiyamizni ko'chirib oldim. Faqat detail o'rnida delete qo'yaman. Bizga delete uchun data kerak. Delete uchun datamiz ham xuddi detailga o'xshab to'g'ri ID dagi kitob va noto'g'ri ID dagi kitob bilan tekshirib ko'riladi. Shuning uchun book detail dan so'ng delete ham qo'yib yuboraman. Detail va delete uchun bitta datadan foydalanamiz. Kerakli joylarni o'zgartirib chiqaman. Mana bu vaziyatda ham o'zgartirib olamiz. Mana o'zgartirib oldik. Parameterize dekoratorimiz ham bizga kerak. Mana shu joyigacha barchasi to'g'ri ishlaydi. Book detail o'rnida ana endi book delete qilib yuboramiz. Faqatgina book delete servisimizni ko'radigan bo'lsak, servisimiz ushbu kitobimizni topgandan so'ng kitobni o'chirib yuborib, orqaga boolean tipdagi true ni qaytarib yuboradi. Bizda bu vaziyatda kitobimiz obyektimiz o'rniga true qiymati keladi. To'g'ridan to'g'ri boolean tipiga o'girmasdan turib, bookni o'zini qo'yib yuborsak ham bo'ladi. Mana book va validityni tekshirib ko'radi. Hech qanday book kelmaydi bu vaziyatda. Boolean tipidagi true yoki false keladi. Tekshirib ko'ramiz.
Mana testlarimiz 14 taga yetdi. Ushbu vaziyatda testimiz muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Ana endi biz tekshirib ko'rishimiz kerak, haqiqatda ushbu kitobimiz ma'lumotlar omboridan o'chirib yuborildimi yoki yo'qmi. Buni tekshirib ko'rishimiz uchun validity true bo'lgan vaziyatda ma'lumotlar omborini tekshirib ko'ramiz. Faqat get orqali tekshirib ko'rmaymiz, filtr orqali tekshirib ko'ramiz. Sababi get xuddi bundan oldingiga o'xshagan error qaytaradi, obyekt topilmadi deb. Filtr orqali filtrlab ko'ramiz. Agar filtrning ichida qandaydir ma'lumot topilsa, printlashiraman. dbbooks deymiz. Filtr bo'lgandan keyin bir nechta kitoblar filtrlanadi. Bizda exist metodi bor. Mana shu exist metodi ushbu ID bilan ma'lumot mavjudmi yoki yo'qmi? Query setimizda ma'lumot bormi yoki yo'qmi? Shu narsa haqida bizga xabar beradi. Testimizni yoqamiz. False deyapti. Hech qanday ma'lumot mavjud emas. Kelingki delete ni kommentga olamiz. Bu assertni ham kommentga olamiz. Ana endi tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, ana endi ma'lumot mavjud bo'lganligi uchun true qaytardi. Servisimiz obyektimizni o'chirib yuboryapti. Yaxshi ishlab turibdi. Endi tekshirib ko'ramiz assert orqali. Agar ma'lumot bo'lmasa, demak bizga to'g'ri ishlash kerak. Bu false qaytaradi. False qarama-qarshisiga o'giriladi. True ga aylanadi. True bo'lgandan keyin assertimizdan muvaffaqiyatli o'tadi testimiz. Tekshirib ko'ramiz. Mana muvaffaqiyatli ishladi. Endi kommentga olaman. O'chiriladigan qismni yana qayta testimizni yoqib ko'raman. Mana xatolik bilan yakunlandi. Aynan query setning ichida ma'lumot topilganligi uchun. Agar ma'lumot o'chirib yuborilmagan bo'lsa, albatta testimiz bizni ogohlantiradi. Delete'imiz ham ishlab turibdi. Endi navbat listimizga. Listimiz uchun fixcha yaratib olamiz. Fixchamizni yaratib oldik. Ushbu fixchamizda valid data va invalid data bor. Bu yerda 3 ta ma'lumot kiritdim. Birinchisi validity, ikkinchisi nechta kitob yaratilishi kerak, uchinchisi tekshirilishi kerak bo'lgan son. Biz hozir mana bu qiymat bo'yicha kitoblarni yaratamiz va mana bu bilan tekshirib ko'ramiz. Birinchisida yaratiladigan qiymat ham 10 ta, tekshiriladigan qiymat ham 10 bo'lganligi uchun valid data hisoblanadi. Ikkinchisida yaratiladigan qiymat 7 ta, tekshiriladigan qiymat 5 ta bo'lganligi uchun 7 5 ga teng bo'lmaganligi uchun ham xatolik bilan qaytaradi. Shuni endi testimizda sinab ko'ramiz. Mana funksiyamizni yaratib oldik. Ana endi birma-bir ochishni boshlaymiz ushbu qiymatlarni. Birinchisi validity, ikkinchisi aynan nechta yaratilishi kerak, batch size, uchinchisi count. Ushbu funksiyamizga book factory'ni kiritib olamiz. Kitoblarni yaratamiz. Create batch yordamida batch size'ni kirgizib yuboramiz, ya'ni nechta kitob yaratish kerak. Bizga
aytilgan son bo'yicha kitoblarni yaratib beradi. Valid datani oladigan bo'lsak, 10 ta kitob yaratib beradi. Invalid datada 7 ta kitob yaratib beradi. Mana bu yerda yaratilgan kitoblarimiz umuman olganda mana bu hech qanday o'zgaruvchiga biriktirilishi kerak emas, chunki biz buni hech qayerda ishlatmaymiz, shunchaki kitoblarni yaratamiz. Mana kitoblarimiz yaratildi. Ana endi yaratilgan kitoblarimizni servis orqali olamiz. Mana books object kitoblarimizni oldik. Shuning uchun books deb nomlaymiz. Mana kitoblarimiz. Ana endi ma'lumotlar omborimizdan ham kitoblarimizni olamiz. Ikkala qiymatlarni bir-biriga solishtirib ko'ramiz. Servisimiz aynan ma'lumotlar omborida mavjud kitoblar sonini bizga beryaptimi yoki yo'qmi? Assert orqali count metodini chaqiramiz. Aynan nechta query setda nechta ma'lumot borligini aytadi bizga. Mana testimizni yoqib ko'ramiz. Kelinki ekranlashtiraman. Mana ekranlashtirdik. Testimizni yoqamiz. Birinchisida ko'rib turganingizdek 10 ta servisimiz, mana ma'lumotlar omborimizda 10 ta kitob mavjud deyapti. Servisimiz ham 10 ta kitob qaytaryapti. Keyingisida invalid datada 7 ta ma'lumot yuborilgan. 7 ta kitob yaratilyapti. Mana ma'lumotlar omborimizdan 7 ta kitob kelyapti. Servisimiz ham xuddi shu 7 tani borligini aytyapti. Ma'lumotlar ombori va servisimiz bir xil ishlashini tekshirib ko'rdik bu vaziyatda. Ana endi aynan valid yoki valid emasligini tekshirib ko'ramiz. Validity orqali ushbu vaziyatda agarda mana bu servisimizdan olingan kitoblarimiz soni 3-parametrimiz, ya'ni count, ushbu countga teng bo'ladigan bo'lsa, bu vaziyatda true yoki false qaytaradi. True bo'ladigan bo'lsa, barchasi muvaffaqiyatli tugaydi. False bo'ladigan bo'lsa, muvaffaqiyatsiz deb hisoblanadi. Keling tekshirib ko'ramiz. Testimizni yoqamiz. Ko'rib turganingizdek valid datada true qaytardi, invalid datada esa false qaytardi. Valid datada kitoblar soni count bilan bir xil bo'lganligi uchun, mana kitoblarimiz soni count bilan bir xil bo'lganligi uchun ikkalasi bir-biriga teng true bo'ldi va validity bilan solishtirib ko'rildi. Keyingisida kitoblarimiz soni countimiz bilan teng bo'lmaganligi uchun bu false qaytaradi, va validitymiz ham false ga teng bo'lganligi uchun natijada testimiz muvaffaqiyatli o'tadi, ya'ni invalid data hisoblanadi. Barcha crudimiz va listimizni testdan o'tkazib oldik. Shuning bilan servisimizga oid testlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darslarimizda ko'rishguncha